Az o pala değil be. Şimdi yaz varayım bitti. Canlı efir başlandı. Assalomu alaykum barchaga, kuzatuvchilar, yaxshimi sizlar, tuzimi sizlar. Mana hozir O'zbekistonda ilk bor IELTS 9 ballik sertifikatni ochish arafasidamiz. Hozir obunachilar sal ko'paygandan keyin ochamiz. Bexsi ko'zlari ham shu yerda. Hop, o'zimiz ochib turamizmi? Hozir azgina kutinglar. Minta davomchisi. O'rtada skalvar. Minta davomchisi? Minta davomchisi mana. 2 minta bo'lmasmi-ku? Mana sizlarga kameralarni ham olaman. Siz olyapman-ku ustularni, chiroyli qilib. O'rtoqlar jonli efir ko'pchilik ko'rish uchun do'stlaringizga, tanishlaringizga hammalarga jo'natib tashlanglar. Hozir IELTS 9 ballik sertifikatni birinchi bo'lib sizlar ko'rasizlar. O'sha ana Bekis aka qaraga 9 ballar anaqa esingiz kelganda o'zingiz qanaqa his qildi shuni gapirib turing obunachilarga. Assalomu alaykum barchaga. Hozir endi men bir konvertni, IDP'ning yangi konvertini ko'rsatmoqchi edim o'zi aslida. Yaqinda o'zi o'zgartirilgan konvert, juda ham chiroyli. Quotationlari bilan Mandela va Nelson Mandela quotation tushdi. Hammaga aniq tushar ekan, menga aytishlari bo'yicha bu narsa. Education is the most powerful weapon which you can use to change the world. 100% qo'shiladigan fikr, juda ham bir hammani inspire qiladigan fikr. Endi SMS-ga keladigan bo'lsak, to'g'risi kutmagandim bunaqa feeling bo'lishdi. Feeling o'zini kutmagandim. Men to'g'risi imtihondan chiqqandan keyin biz avval o'rganib qolganmiz, nimadir yarim ball yetmay qolishiga boshlasak, lekin o'sha ko'rgan paytimda endi baribir o'sha IDP the overall school boshda turadi, top boshda turadi, shuni ko'rdim. Endi juda ham albatta xursand bo'ldim, lekin qandaydir ichida bo'shliq paydo bo'lganligi bo'ldi. Endi what's the next step deganda, endi IELTS-ga mancha o'rganib qolgan ekanman. Topshirishga boshqaga. Lekin xudo xolisa xursandchilik davom etadi. Bu bitta man emas, barcha o'sha yonimdagi komandani, oilamni, barcha o'zbekistonliklar bir to'pi. Xudo xolisa mana boshlab berildi. Bundan keyin qolganlarga ham shu feelingni his qilish, shu narsani to'g'ri olish nasib qilsa hammaga mana shu narsa tilakdoshman. Sekinlik qo'ramiz, ochiramiz. Sekin ochiring. Men ajib kidan menga o'rgatishsin, qanday ochishni ham yo'l o'rgatib ketinglar. Chetidan. Chetidan? Shu orqa tomonda stilda bor. Hop, bittadan. Chetda yetadigan joy, yo'q, yo'q, yetdan. Mana bu yerda. Ha, shuncha, Masum sal imtihondan oldin kayfiyat bo'lmagan shekilli. Yaxshi nasib qilsin, hammaga nasib qilsin. Men xursandman shunchalik mana IELTS IDP'da birinchi bo'lib endi bu
birinchi konsul oxirgi paytlarda topshirdim, ko'proq topshirdim, chunki 2023-yilda gap ochig'i. Endi ozgina omad kelmadi birinchi konsulda, ham bari ko'pchilikda xabari bor. Lekin shu narsa endi birinchi bo'lib IZP'da chiqish nasib qilgan ekan. Barchaga rahmat, shunchalik qo'llab-quvvatlab yana bir bor o'sha Telegramdagi bizni kuzatayotganlarga, shunchalik ishonib qo'llab-quvvatlaganlarga rahmat. Men o'zim ham qanchadir bir yelkadan tog' og'adigandek bo'ldi. Har safar natija chiqqanda baribir o'sha his bo'lar, xuddiki kimdirdi, nima desa bo'ladi, disappoint bo'lgandek. Bolalar natija shu 9 kutsa, yana shu 9 chiqmadi deb qanday bir aytish ham noqulay bo'lar edi. Xursandman shu bo'yicha. Shu aynan shu narsadan xursandman. Rahmat barchaga. Qanday endi o'zingiz nega qo'rqasiz? Qancha? Fikrlar berib, nima qilib o'rasiz?